O'zbekiston prezidentligiga Xalq demokratik partiyasidan nomzod Hotamjon Ketmonov Toshkent viloyatidagi saylovchilar bilan bo'lgan uchrashuvda ularning partiyasi parlamentdagi muxolifat faoliyati kafolatlarini mustahkamlashga intilishini aytgan. Ozodlik Hotamjon Ketmonovning parlamentdagi muxoliflik faoliyatiga munosabat olish maqsadida HDPning markaziy kengashi bilan bog'landi. O'zini tanishtirmagan HDP mulozimlaridan biri raisning muxolifatda bo'lish faoliyatini shunday izohladi. Yo'q, biz muxolifmiz deganimiz parlamentda ko'pchilikka nisbatan o'zini muxolif deb e'lon qilgan xabaringiz bo'lsa. Ha, shunday. O'shandan g'oyadan kelib chiqadi degan. Shu parlamentda o'ziga muxolifmi, shu boshqa partiyalarga ham, boshqa nimalarga? Shu parlamentda ko'pchilikka nisbatan fraksiya muxolif. Fraksiya muxolif, ha? Ha, hukumatga muxolif emas, ha? Yo'q. A nega endi siyosiy partiya va hukumatga muxolif bo'lish kerak-ku endi bari? Bu qanday siyosiy partiya bo'ladi? Odatda hamma joyda. Ha, sizlarda shunaqa. Umuman boshqa hamma joyda davlatlarda siyosiy partiyalar hukumatga muxolif bo'ladi, hukumat tanqid qiladi hokimiyatga kelish uchun. Sizlarning maqsadlaring hokimiyatga kelish ekan, hukumatni tanqid qilmaysizlarmi? Biz o'zimiz saylov oldi dasturimiz bor, o'shani realizatsiya qilish borasida faoliyat olib boramiz va bu bo'yicha zarur holatlarda, ya'ni qisman masalan qarashlarimiz to'g'ri kelmasa o'zimizni ilgari surishimiz mumkin yoki to'liq kelmasa o'sha aytgan bo'lishi mumkin, lekin bizda to'liq holat kuzatilmagani uchun shunday. Dedi HDP mulozimlaridan biri. Nomzodlarning O'zbekiston ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlarini kuzatayotgan samarqandlik saylovchilardan birining aytishicha, bosh vazir Shavkat Mirziyoyevdan boshqa biror nomzodning dasturida jiddiy pozitsiya yo'q. Har zamonda ham chiqyapti, acaba xuddiki bir teng imkoniyat berganday. Bu yangi odam aytadi, mana eshitmadi, yomon ish qilgandi, mana shuni qilmayman yoki mana shu xatosini tuzataman degan gap bo'lardi. Bu yerda ham bizni shu ozgina kuchaytiramiz, yanada rivojlantiramiz shuda. Ha, demak nimalar yo'q, hali tanqid yo'q o'tgan, nima deydi hozirgi? Yo'q. Mana bu haligi bir birimiz yoqasidan oladiganlar bo'ladi, bu yerda unaqa yo'q. Yuzma-yuz uchrashuv yo'q, ochiqchasiga gapirish, qattiq gapirmay tegib ketmasin degan bizda o'sha o'zimizni o'zlikcha mentalitetmi bu yo'q laganbardorlik mentaliteti bo'lsa kerak, o'zbekchasi bo'lmaydi. Bu o'zbekchasiga ham haligi temurmonliklar chiqqandi, o'zbekchasiga gapiradiganlar. Yanada ish o'rnini ochamiz, shu faqat yanada rivojlanamiz, yanada ko'paytiramiz, mana shu yanada mukammallashtiramiz, shu boshqa gap yo'q, quruq gap. Dedi samarqandlik saylovchi. Farg'ona viloyatining Rishton tumanida yashaydigan ismi sir qolishini so'ragan saylovchilardan biri prezidentlikka nomzodlar bilan uchrashuvlar ularning hozir egallab turgan vazifasiga qarab uyushtirilayotganini aytadi. Nomzod sifatida kelgan bo'lsa, boshqalarniki bilan bir xil bo'lish kerak-da. Bu kelishida misol ko'p joylar, tashkilotlar, korxonalar, ba'zi bir do'konlar yopilib, yo'llarda nazoratlar kuchaydi. Xolanki u prezident sifatida, prezident vazifasini bajaruvchi sifatida emas, u nomzod sifatida keldi. Boshqa nomzodlar ham, to'rtta boshqa nomzod ham kelib ketyapti. Ularni keldi ketganini birov bilmaydi. Xuddiki bu oldindan ruhan jamiyat o'z prezidentini saylab qo'ygandek. Bu saylov to'g'risidagi nimada zid manimcha. Ya'ni bunday bo'lmasi kerak. O'sha to'rtta nomzodga bir xil ko'z bilan qarash kerak. Uja kursinga 3-4 nomzodlarni qo'yish kerak emas. Ularda ham kurashni ta'minlab berish kerak. Agar bosh vazir o'zining o'sha partiya bilan uchrashuvdagi nutqini O'zbekiston kanalidan ko'rsatsa 1-2 soat erinmay ko'rib chiqdi. Lekin boshqa nomzodlar o'zini bir prezident bo'lishga emas, qandaydir prezidentni yonidagi bir yugurdakmi, qaysi masalalarni hal qiladigan shunaqa mayda-chuyda narsalar bilan band bo'lib efir vaqtini ham olyapti. Dedi farg'onalik saylovchi. O'zbekiston prezidentligiga Milliy tiklanish partiyasidan nomzod Sarvar Otamurodovning saylov oldi dasturidagi odamlarni teatrga qaytarish kerak degan gapi Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilari tomonidan istehzo bilan kutib olindi. Partiya rahbarining topgan gapini qarang. Ey janob, siz siyosatchimisiz yoki madaniyat vazirligi xodimimi? Mamlakatning bundan boshqa muammosi yo'qmi deydigan odam yo'q. Men qaytaraman degan so'zning o'zini o'qib, dollar yoki benzin narxini orqaga qaytarsa kerak deb o'ylanman.
deb yozdi Facebook foydalanuvchilaridan biri. O'zbekistonda prezidentlik saylovi joriy yilning 4-dekabrda bo'lib o'tadi. Markaziy saylov komissiyasi 4 nomzodni O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan Sarvar Otamurodov, O'zbekiston Liberal demokratik partiyasidan Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan Xotamjon Ketmonov, O'zbekiston Adolat sotsialistik demokratik partiyasidan Narimon Umarovni O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olgan.